Meni talantim, meni iqtidorim shunchaki yo'q bo'lib ketishini xohlamayman. Xalq bilishi kerak. To'ppa-to'g'ri. Mening eng katta orzularimdan biri fayzli yangi yilda eng zo'r rolni o'zim ijro etish. Lekin bitta muammo, ichkariga kirib olishim kerak. Ichkariga kirish uchun esa ozgina loyihalashtirilgan planlarim bor. Shunaqa doim qo'lga tushamiz. Jononimiz shu yerda, biz osmonda uchamiz. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Alaykum salom. Charchamayapsiz, bayramlaringiz bilan, yangi yillaringiz bilan. Alloh rozi bo'lsin. Charchamayapsiz, tuzukmisiz? Yangi yilda hammani kayfiyati zo'r, ne siz bunaqa o'tiribsiz? Gapirmang ustoz, hozir duetdoshimni topolmay o'ylanib o'tiribman-da. Hammada Boshim dunyoda bir qotadi. g'am, sizda bir g'am. O'zbekistonda shuncha san'atkor tiqilyapti, sizga duetdosh topilmadi. Shunga hayronman ustoz. Man shuncha san'atkorlarni ko'rib turib hammasiga aytaman, ustozni hurmat qilgan san'atkor uzoqqa boradi. Peshonangga baxt qush qo'ndi bo'ladi. Ha, sanga imkonni man yarataman. Siz bilanmi ustoz? Sahnaga man bilan chiqasiz. Shuncha yeb yemaganni olib chiqdik, sani olib chiqsang nima qilibdi? Tushunarlimi? Rahmat. Tojikcha qo'shiqni yodla. Ani bola nima deyapti? Tojikcha gapir. Это хит. San bilan aytsak, вообще shlagер bo'ladi. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi ustoz. Tayyorlab tur. کجا شما دختر ازبکان بیا کنه آخ شیرین زبان Ana bola nima deyapti? Tojikcha gapiryapti. Da kujo kujo de boshimni qotiryapti. Tanidingmi? Ya bu o'sha-yu. Degan bola Aktyor, aktyor. قد قامت toshkanda man omadam toshganda Chaqirdingmi bozorga? Chaqirdim, qaramayapti-da. Qarashni bilmaysan-da, mana qara, voy. Mana qara. Bizga farqish nes, tojikmi yo o'zbekon? کجا شما دختر ازبکان Hayollarida ustoz bilan duet etyapman deb o'ylab Umarjon juda ham sodda yigit-da. Tojikcha gapiryapti. Da kujo kujo de boshimni qotiryapti. Aka. Ha. Seni chaqiryapmiz. Ustoz, fonogramma. Chiroqlarni yoqinglar de Umarjon, bir minut. Mana shu yerda uchta bashara bor. O'zimizniki sarda ko'zlar. Endi ko'rdim, Lekin sen so'rab muammosi yuborma. Sizni gapirmasam chaqiryapmiz. yuragim portlab ketib qoladi. Chunki shuncha odamni hurmati yo'qmi? Sahnani hurmati. Boydan beri xalaqit qilyapti. Amakilar. Uyda o'tirolmagan odam jamoat joyida ham o'tirolmaydi-da. Men bularni bir gaplashib qo'ymasam bo'lmaydi. Bu chollar yomon chollar. Eshik qoqsa yomon qoqadi. Men bularni qoqib kelmasam po'stagini keyingi yilga ham bular qo'ymaydi. Tez kelaman Umarjon. Iye, nima qilamiz endi? Это же Рустам. Он, наверное, очень хотел на сцену, поэтому вышел в такой роли. Mana qara. O'zing tashqariga Bo'ldi, bo'ldi. Ko'chada bo'lamiz. Ko'chada gaplashaylik u bilan. Jiddiyroq gaplashaylik. Iye, o'rtoq rejissor, nima qilamiz endi? Sahnani boshidamiz. Voy bechora Umar aka, ishonib o'tiribdilar ya.